Qorqova tumani ko'chatchilik, gulchilik borasida mirishkor dehqonlar, usta bog'bonlar yurti deyiladi. Aynan biz hozir qariyb 4 gektarli atirgulchilik maydonidamiz. Gulchi tadbirkor Xatamjon Mahmudov yerlaridamiz. Xatamjon, aynan atirgulchilik nimasi bilan sizni qiziqtirgan? Bu atirgul sohasiga kirib kelishimizdan maqsad atirgullarimizni daromadligi yaxshi. Keyin bu atirgullarni ichiga bir kirib aylanib chiqib kelsangiz, qilingan mehnatlaringizni bir rohatini ko'rasizda, bir o'zingiz kayfiyatingiz ko'tarilib, charchoqlar chiqib ketadi. Hozir endi bu atirgullarni biz eksportlarni yo'lga qo'yganmiz. Shuncha katta plantatsiyalar mana ishlab kelinyapti. Keyin sortlarni, assortimentlarni kuchaytirib olganmiz. Hozir asosiy bozorimiz biz Rossiya bo'ladigan bo'lsa, Gruziyaga, Polshaga yo'lga qo'ydik. Turkiya olishni boshladi. Buni biznesini rostmana yo'lga qo'yildi. O'shani evaziga biz bu narsani plantatsiyani kattalashtirib ishlab kelyapmiz. Atirgul yovvoyisini o'zini 1 yil parvarish qilib olamizda. O'sha yilda o'zida yozda avgust oylarida payvand boshlanadi. Bugunlarda sortlarni olib kelib, joy-joyga qo'yib, keyin payvand qilinadi. Undan keyingi yilga keyin atirgul bo'ladi. Buni mashaqqati ichi ko'proq 2 yil, 1 yilda emas, 2 yilda daromadga kiriladi. Agar ildizi yovvoyi ashu namatakka ulanmaydigan bo'lsa, bu hosillarni bera olmaydi. Mana o'tgan yil avgust oyida ulangan bo'lsa, mana shu gullar o'tgan yil yovvoyi narsa edi. Fevral oyida biz tepasini yovvoyisini qirqib tashlaganmiz, mana may oyida ochilishni boshladi. Bu qor yoqqunchor gul qayta-qayta gullaveradi. Birinchi gulini tashlasa, mana bu gullar tashlayapti-da, ochildi. Mana yana g'unchalar chiqib kelyapti. Bundan keyin yana tayidan chiqib keladi-da, yana qayta-qayta ochilaveradi. Atirgul shu erta bahordan kuzgacha hosilini beradigan narsa hisoblanadi. Hamma narsani o'zini mashaqqati bo'ladi. Dorisini solinadi. Suvini vaqtida berish kerak. Suvsiz joyda bo'lib qolsa ham qurib qoladi. O'zini anaqa ximikatlari bo'ladi, oziqalarini berib turish kerak. Bu chiroyda o'zligiga yarasha injiqchiligi ham bo'ladi. Quvvat tumanining qay bir ko'chasiga, xonadoniga kirmang, gilam to'shalganday ming turli rangdagi atirgullar sizni qarshi oladi. Qalbingizga ajib bir xush ifor tuyg'ular inadi. Lavhamiz qahramoni Xatamjon Mahmudov ham qariyb 30 yildan buyon atirgul ko'chatlari bilan shug'ullanaman deydi biz bilan suhbatda. Dastlab gullarni hovlimizda yetishtirar edik. Ayni kunga kelib 20 gektardan ziyod maydonda 500 navdagi atirgullarni yetishtirib, xorijiy davlatlarga eksport qilmoqdamiz. Daromadi ham shunga yarasha deya qo'shimcha qiladi tadbirkor. Bu atirgulda birinchi yil urug'i sepilgan bo'lsa, mana gullar gullab turibdi. Buni oktyabr oyida ko'lashni boshlaymiz. Yerda. Yerdan qazib olamizda bu Rossiyaga eksport qilinadi. Asosiy foyda o'sha paytda, lekin o'sha eksport qilinayotganda xaridorlar navlarni so'rab oladi. Misol, mana qizil gul bo'lsa bu oq gullar, bu hech qachon bir-biriga aralashmaslik kerak. Keyin navlaringiz, assortimentingiz ko'p bo'lmasa, ko'p kelinlar boshqa paykallarga borib olishga harakat qiladi. Xudoga shukr, bizda assortiment yetarli, xaridorlarimiz yaxshi. Mash sohani biznesini chiroyli qilib qilib oldik, dehqonchiliklarni yaxshi qilib boryapmiz. Mana shu qariyb 4 gektarli maydonda sizda hozir qancha atirgul navi bor? Qanaqa atirgul navlari bor? U naroqlarda turibdi, bo'y pastli bardorni gullar deydi. U gullar o'zi bo'y pastli bo'ladi-da, ko'p gullaydi. Bular sreska bob gullar deydi, hali buketga sotiladi-ku. Shuna mono gullar endi Angliyaning gullari deyildi. Ular shakllik gullar. Bularda misol sreskaga bo'lmaydi, har birini o'zini ishi bor-da. U bardorni pastli gullarni ko'chalarga, bir manzaraga ekadigan bo'lsangiz, bir chiroyli chiqadi. Bularni olib borib buket qilib, g'uncha qilib sotsangiz bo'ladi. Bular manzara uchun ekilsa bir chiroyli bo'lib, nimasini chiroyini berib turadi. Hidli gullarimiz bor, tepagimda cho'vra bo'lib chiqib ketadigan plitisti deydi. Plitisti gullar bor. Bularni hammasi mana shu yerda bir 200 xildan ortiq hozir navlari yetishtirib boryapmiz. Darhaqiqat, rivojlangan davlatlarning iqtisodiy taraqqiyotida gulchilik katta o'rin tutadi. Atirgulchilik ortidan Quvada ham ko'plab aholi mavsumiy ish bilan ta'minlangan. Kelajakda moyini olishni xudo xolasa harakat qilyapmiz. Bundan bir kompot qilinsa bo'ladi, gullaridan varina qilinsa bo'ladi. Bu mashi sohani hamma ishini xudo xolasa kelajakda qilish planlarimiz bor. Unga addelni o'zini bir sexini qilinadi, texnologiyasini olib kelinadi. Kompotini, varinasini, giyoh olishni yo'lga qo'yamiz. Buni giyohini shunday qimmat deyishyaptiki,
kerak bo'lsa tillo platinadan qimmat. U grammi shundan undan ham qimmat deyishyapti. O'sha navlar ham kelgan, hali ulayapmiz, ko'paytiryapmiz. Xudo xolasa giyohlarini, kompot, varinalarini ham yo'lga qo'yamiz. Ko'chatchilik, ayniqsa atirgulchilik quvaliklar uchun nafaqat ko'zni quvontiradigan, balki xonadonga baraka va farovonlik olib kiradigan tarmoqqa aylangan. Tadbirkor Farg'ona tajribasi sifatida Andijon viloyatining Bo'z tumanida ham 4 gektar yer maydonida 200 xil nav atirgullarni yetishtirmoqda. Bu yerda atirgulga oshufta uni yetishtirishni miridan sirgacha o'rganib, tajribalar qilib, yangi navlar yaratishga qiziqayotgan havaskor gulchilarga ham o'z bilganlarini o'rtoqlashmoqda. Birinchi gullar biz O'zbekistonga kelganda Gollandiyaning gullari, hamma Gollandiyaning gullari. Undan keyin Ekvadorning gullari kelishni boshladi. Ekvadordan keyin hozir endi Yaponiya bu sohada oldiga chiqib ketdi. Yaponiyaning gullarini olib kelib, ko'paytirishda davom etkizdiryapmiz. Hamma gullarni olib kelinadi, navlar ko'p. Buni bir 2000 dan ortiq navi bo'lsa biz O'zbekistonda endi yetgan bo'lsa 5-600 tagacha yetdi xolos. Olib kelingan navlarni ichidan ham tanlab olinadi. Qaysidir navlari bizga tushmasligi mumkin yoki iqlimimizga to'g'ri kelmasligi. Iqlimimizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Yo'q, bizda yaxshi hosildorligi kam bo'lishi mumkin yoki bir eksport qilayotganingizda ular shoxlash kerakda, gullarni bitta shoxligini olmaydi. 2-3 shoxli, shu kam shoxlaydigan gullarni ham biz sekin chiqarib yuboramiz-da, yana boshqa navlarini olib kelinaveradi. O'sha vaqtdan qisqartirib, aqdan ko'paytirib olib kelinaveradi. Yangi navlar kelaveradi. Yangi navlar kelishdan hali to'xtatilmaydi. Bu to'xtab qoladigan bo'lsa, buni biznesi to'xtaydi. Angliyaning gullari kelgan bo'lsa, angliyanikini so'rashadi. Endi yaponskilar kelyaptimi? Yaponskilar. Bu narsadan to'xtatilmaydi-da. Oldingi kelgan narsalarga spros kamayib, yangi kelgan narsalarga ko'payib boraveradi. Demak, qaysi gulni olib kelsangiz, o'shani xaridori bor. O'shani xaridori bor. Qancha yangi nav kirib kelsa, shuncha xaridorgir bo'ladi. Bu atirgullarni shahri misol Gollandiya bo'ladigan bo'lsa, Gollandiyalarga mana hozir Yaponiya kuchayib ketyapti, sort bo'yicha Yaponiyalarga borish niyatlarimiz bor. Katta partiyada eksportimiz ichi arzon yuradi. Katta partiya hamma joyda arzon yuradi. Rossiyaga 50 sent sotilyapti. Endi gektarda 100 ming 150 mingta atirgul ko'chat chiqadi. O'rtacha 100 mingta gul chiqqanda ham bu 50 ming dollar pul degani. Bu 1 gektardan 100 ming dona gul atirgul chiqadi. Endi kami 150 mingtagacha chiqadi. Biz pastni olganda 100 mingta ko'chat chiqarganingizda ham 50 ming dollar pul bo'ladi. Hozir biz o'tgan yili mana Gruziyaga chiqardi. Endi Gruziyalar kichkina davlat, katta partiyada ololmayapti. Ulardagini hajmi kichkinaligiga 1 dollar o'tkazyapmiz. Agar 1 dollardan hammasini sotadigan bo'lsangiz, gektaringizdan 100 ming dollar pul bo'ladi. Bu atirgul sohasida daromadi juda kuchli turadi. Dunyo bo'yicha 2-chi o'rinda turadi. Eng biznesda eng kuchligi bu atirgulchilik. Atirgul sohasiga kirgan odam borki, bundan qaytib chiqib ketmaydi, zavqlanadi. Ko'pchilikka tavsiya qilamiz, buni atirgullarni ekadigan bo'lsa, gektaridan kami 50 ming dollar, 100 ming dollargacha daromad qilishi mumkin. Faqat uni mehnatini joy-joyida qilib yetishtirish kerak. Bunga yoshlarni qiziqtirish kerak, ko'rsatish kerak. Mana shu shunday ochilib chaman bo'lib turgan gulni mehnat qilib yetishtirib qo'ygandan keyin o'zi kirib bir aynalib chiqsa ham bir dardlari chiqib ketadi odamni. Qachonki xonaga gullar mavsumiy gullarni odamlar o'zi ekib, parvarish qilib ko'rgandan keyin atirgulga o'tadi-da, chunki atirgul bu boshqachada, u undan zerikishi mumkin xonaki mavsumiy gul. Bu atirguldan hech qachon zerikmaydi-da. Bu ashuncha gullarning podshohi atirgul deyiladi. Bu ertaman vohli uyg'onganimda shu dalaga talpinaman-da, dalaga talpinaman. Shu kelishim polyani u boshiga kirib kelishimga bir qanaqadir bir ifor taraladi-da. Bu shunday bir shirin hid taraladiki, buni zavqini faqat o'sha tongda kelib hidlagan, shu paykalga kelgan odam biladi xolos. Boshqa odam bilmaydi. Bu atirgullar shunday o'ziga chorlaydiki, tong otmasdan turib kelgim keladi shu atirgullarni ichiga. Xatamjon, aynan atirgulchilik bilan chindan beri shug'ullanasiz. Atirgul bilan shug'ullanishimizga biz yoshligimizdan, hozir bilmayman, bir 30 yilcha bo'ldi shekilli, kam 20 yildan beri shug'ullanamiz. Butun oilamiz bilan boshida agarotlarga ekildi, 10 sotiga, 15 sotiga tomorqalarimizga ekildi. Keyin foydalanmagan qo'shnilarimiz tomorqalaridan foydalandik. Mana endi katta plantatsiyalarga chiqib, katta maydonlarda yetishtirib kelyapmiz. Bu atirgulni boshida shug'ullanganimizda bo'lsa, yo 3ta yo 4ta navi bo'lgan xolos biz O'zbekistonda. Mana endi kirib kelib, hozir bizda
500'dan ortiq navlari yetishtirilib kelyapti O'zbekistonimizda. Siz o'zingizda qancha nav bor? Hozir mashi poliyamizda 200 ta nav bor. 200 xil. 200 xil nav bor. Farg'onada yana boshqa poliyalarimiz bor. Aytlardagi 500 xilga boradi navlarimiz. Biz hozir atirgul ko'chatlar yetishtirish bo'yicha ancha oldiga o'tib ketganmiz. Biz navlarni chetdan olib kirib, o'zimizga mahalliylashtirib ko'paytirilib borilyapti. Endi bu ishimizni mas'ulini bilsa bo'ladiki, bizdan Qozog'iston sotib olyapti, Qirg'iziston sotib olyapti, Tojikiston, Turkmaniston atrofimizdagi davlatlarda shu narsaga ehtiyoj bor. Ularda yetishtirilmaydi-da bu narsalar. Asosiy bozorimiz Rossiya, Germaniya, mana Gruziya, Polsha davlatlariga chiqaryapmiz. Bu narsa bizda rivojlanganidan bu dalolat. Biz bu atirgul sohasida biz erishgan yutuqlar juda katta. Hozir bitta biz bas Andijon viloyatida yetishtirilyapti. Quva misolida Toshkentda yetishtirilyapti. Asosan Andijon, Farg'ona, Toshkent yetishtirilgan bo'lsa, bularni eng ustuvori biz quvolilar desak bo'laveradi. Kelgusida katta parnilari kerak bo'ladi. Logistikalarini qilib, parnilarini qilib qilish planlarimiz bor. Tasvirga olish jarayonida ijodiy guruhimiz bilan o'zgacha bir quvonch hissini tuydik. Yurtimizda hech bo'lmaganda 20-30 kishining bo'lsa ham ishga daromad manbayiga ega bo'lishi bugungi kun uchun juda ham zarur. Bu mamlakat rivoji uchun ham, yurtdoshlarimiz hayoti uchun ham muhim ahamiyat kasb etadi.